U bo'ldi, bu bo'ldi, Cobaltning narxi parcha parcha bo'ldi deydi ғой. Qadrli yurtdoshlar, xudo xohlasa, Avtorial 111da faqat parcha parcha narxlar bo'lib turibdi. Xudo xohlasa, bugun 25 noyabr 2025 yil. Cobalt Midnight qop qora цвет da, qaranglar, реальный Avtorialda реальный to'g'ri yudirib, полировка ettirib, paketlarni kiydirib chiqarsak ham bo'ladi, unda Avtorialning reali qolama. Sizlarga issiqlayman aka, hozir klientdan olib qoldik, hozir hech yerda yo'q baho. Hozir xudo xohlasa e'tibor etib ko'ringlar, hech yerda yo'q baho. Metan bor, birinchi nomer bor, полик bor. 36 ming kilometr yurgan Midnight Cobalt yumshoq balonlar qo'yilgan. Mashinamiz реальный. To'g'ri changlari bilan turibdi. Bir мойка qildirsangiz oldi. 31 ming kilometr yurgan. Narxini qiziq-ku, narxi. 150 million so'm bahosi. Qop qora цвет da Midnight salonni o'zida 156 million so'm. Birinchi nomer olasizlar, metan qo'ydirasizlar, balon qo'ydirasizlar, полик qo'ydirasizlar, sizlarga 165 ga tushadi. 15 million so'm arzonda. Прямо egadan keldi. Прямо changi bilan qo'yib berdi, xudo xohlasa. Ana shu changlar uchun, reallik uchun bir layk bosib qo'yasizlar. Qaranglar, yana tag'in bir mashina ko'rsataman. 2019 yilda ishlab chiqarilgan. Тонировка lari bilan birga ruxsatlari bor, yumshoq balonlar qo'yilgan 100% родной контачка Nexia 3 mashinamiz 172 ming kilometr yurgan. Salon holatlari четкий, 100 dollarlik чехол lar, barlar, hamma narsalari bor mashinamizning. Sparkning bahosidan ham arzon bu bahasi. Bunga ham xudo xohlasa bir layk bosib, bizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Shu agar narxlar obuna bo'lishga yarasa, xudo xohlasa bir layk bosib obuna bo'lib qo'ysangizlar, zo'r zo'r baholarni qo'yib boramiz. 85 million so'm bahasi. Metan gaz bor, yumshoq balon bor, тонировка ruxsat bor, motorlari sag'atday. 2019 texpasport ham, kuzov ham. Xudo xohlasa bundan ham boshqa parcha parcha narxlar bor. Uning uchun sizlar xudo xohlasa bizlarni shu подписка qilib bir layk bossangizlar, shulardan motivatsiya olib xalqimizga arzon arzon parcha parcha narxlarni qo'yib boraveramiz. Hamma mashinalarımizdan bor. Barter narx avtokredit asosida savdo qilamiz. Bilasizlar, Amidaryo tumani Mang'itda manzilimiz. O'zbekiston bo'yicha Amidaryoda Mang'itda mashina arzon, buni hamma biladi. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Barter narx avtokredit asosida savdo qilamiz. Hamma mashinalarimiz bor. Uning uchun bizlarga bir layk bosib, подписаться qilib qo'ysangizlar, shundan xudo xohlasa bizlar motivatsiya olib, mashinalarni faqat parchalaymiz. Arzon bo'lsa biz quvonamiz. Xalqimiz arzon arzon narsa olsin, hamma mashina minsin.